Oshdanam, moshdanam, mastava, lag'monam, fast fooddan chindanam to'ydingmi, ey yor? Qarsillama somsalar, yeganlardan so'rsalar, mazasi zo'r zo'rdanam qidirma xato. Hoy do'stim, somsamiz sifatli, ishon. Tishlasang qarsillab ezilyaptimi? Go'yoki dastavka qilganda senga ochlikda vaqtlaring cho'zilyaptimi? Ichida charvi yo'q kartoshka go'shtlik, yeyishning mohirligi sezilyaptimi? Bir og'iz chaqirsang bayram kuningda, uyga borib tandirdan uz beryaptimi? Siqilma, uydagilaring ovqat qilib berishmasayam, o'rtoqlaring gref qilmasayam, kecha kassadagi shotlarni yopishingni kutib turganlar ham, hatto qo'l uzatib ko'rishmasa ham, siqilma, hali kassadagi navbating ham keladi. Och qolgan qorning to'yadi. Buguncha boriga shukr qil. Shunda hamma somsa seniki bo'ladi.